Setora bo'lgan vaqtlaringizda nimalardan voz kechishga to'g'ri kelgan va bundan afsuslanganmisiz? Setora guruhi har doim vatanparvarlik ruhida butun O'zbekiston yoshlarini tarbiyalashga harakat qilardi. Endi Setora guruhini tarqalib ketishida qanaqa asosiy sabab bo'lgan? Gitler. Setora guruhi Tarona Records bilan shartnomasini bekor qilgan va keyinchalik Setanxo nomi bilan o'z faoliyatini davom ettirdi. Xizmat ko'rsatgan artist. Setora nomi bizaga qaytdi. Ey jonimman, jononimman. Ey jonimman, jononimman. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Bugungi mehmonimiz bu yerga ko'chib kelgan Amerika Qo'shma Shtatlariga, Filadelfiya shahri, Pensilvaniya shtatiga. Aynan mehmonimizdan bilib olamiz, nima uchun mana shu guruh tarqab ketgan va bugunda qanaqa ijodiy yangiliklar bor. Kutib oling, bugungi mehmonimiz O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist Firuza Latipova. Assalomu alaykum, Firuza Mahkamovna. Assalomu alaykum, Otabek. Va alaykum assalom. Mana biz hozir Filadelfiyadamiz, Amerika Qo'shma Shtatlarida. Chunki aynan shu shaharda siz yashaysiz, to'g'rimi? To'g'ri. To'ppa to'g'ri. Avvalo Firuza opaga salomlar yurtimizdan. Mana bitta iltimosim bor. Firuza opaga, men Buxorocha mavrigiylardan o'rgatganman. Agarda iloji bo'lsa, ijro qilib bersangiz. Savolim esa, hozir qanaqa yo'nalishda ijod qilyaptilar? Hozir emas, mana shu programmani oxirrog'ida albatta aytib beraman. Hozirgi paytda Pensilvaniya shtatida, Filadelfiya shahrida men nafaqatki o'zbekcha, qolaversa ham rus tilida, ingliz tilida, har xil tillarda aytaman. Chunki bu yerda juda ham ko'p to'ylar bo'lib turadi. Korporativlar bo'lib turadi. Qo'shiq aytaman. Setora bo'lgan vaqtlaringizda nimalardan voz kechishga to'g'ri kelgan va bundan afsuslanganmisiz? Birinchidan, men hech qachon umrimda voz kechmaganman, hech bir narsadan. Qilgan narsalarim hammasi meni xohishimdan bo'lgan. Nimadan voz kechishga to'g'ri kelgan? Hech narsadan. Hech narsadan voz kechmaganman. Firuza opa, siz uchun hozirgi vaqtda O'zbekistonda eng yaxshi guruh bormi va u guruh qaysi? Setora guruhi. Yo'q, men bilmayman guruhlarni hozirgi paytda O'zbekistonda. Yo'q, balki bordir, lekin shunaqa darajaga yetganini, shunaqa mashhur darajaga yetganini. Balki eskilardan bordir. Setora guruhi men uchun. Ikkinchisi Sideris guruhi. Aha. Sideris va uchinchisi Yalla guruhi. Tushunarli. Hozirgi kunda qaysi yo'nalishda ish faoliyatingizni davom ettirmoqdasiz va bugungi o'zbek estradasida qanday kamchilik ko'rayotganingizni bildirib o'tsangiz? Men unchalik o'zbek estradasini kuzatmayman. O'shaning uchun men kamchiligini ayta olmayman. Balkim bordir, balkim yo'qdir. Menimcha hamma bitta yo'nalishda ketayotganini, qo'shiqlarini eshitibman. Balkim bunda kamchilik bor. Tashqi ko'rinishda hammasi bir xil men uchun. Masha, kamchiliklar men uchun. O'z davrida deyarli barcha qo'shiqlaringiz hit bo'lgan. Agar imkoniyat va mablag' bo'lsa, yana shu tarkibda ijod qilarmidingiz? Albatta, O'zbekistonda. Amerikadan kelib ketib yurgan holda faqat. Chunki bu yerda meni oilam bor, men butunlay hozir keta olmayman. Meni bolalarim hozir o'qishda o'qiyapti. Men yonida bo'lishim kerak, men bolalarim yonida. Qiz farzandingiz bo'lib, u kelajakda yangi Setora guruhini tashkil qilmoqchi bo'lsa, bu narsaga munosabatingiz? Munosabatim yaxshi, a'lo darajada. Qo'lidan kelsa, xulosa, marhamat. Demak, Firuza Latipova 1978-yil 14-oktabr Toshkent shahrida tug'ilganlar va 7 yoshda Glier nomidagi maktabga o'qishga kirganlar. Keyin maktabni bitirib, Muxtor Ashrafiy nomidagi Toshkent davlat konservatoriyasiga o'qishga kirgansiz va ikkita sinfdoshingiz bilan birgalikda, ya'ni Komila Xojayeva hamda Laylo Galiyevalar bilan birgalikda Setora triosini yaratgansiz, to'g'rimi? Ha, to'g'ri. Endi Setora deganda bu juda bir ko'p ma'noli tushuncha. Masalan, fors tilidan bu yulduz ma'nosi va ko'plab davlatlarda ayollari
ismi hisoblanadi. Ijodiy jamoangizga mana shu nomni bergansizlar. Ushbu nomni berganingiz sababi va ma'nosi nimada? Sababi bizga endi biz nom qidirganmiz. Birinchidan biz Sitora bu yulduz fors tilidan. И yana ikkita ma'nosi bor. Se fors tilidan 3, tor bu tor. Hamma biladi. 3 ta tor degani endi chiroyli. O'shaning uchun biz bu nomni tangladik va yulduz o'zi osmonda tepada bo'ladi va doim charaqlaydi. O'shaning uchun biz shu nomni berganmiz. Bizga yoqdi. Keyingi savol. 2005-yilda Sitora guruhi Tarona Records bilan shartnomasini bekor qilgan va keyinchalik Setanxo nomi bilan o'z faoliyatini davom ettirdi. Va eng asosiysi, natijada juda ham ko'p mukofotlar bo'ldi. Ulardan Zamin, Sado, Navo. Mana shu mukofotlar bo'yicha o'z vaqtida Napoleon Bonaparte shunaqa gap bo'lgan. Mana shu ayanchli matohlar bilan odamlarni boshqarish mumkin. Aytingchi, Firuz Mahkamovna, ijodkorlarga beriladigan turli mukofotlar haqida qanday fikrdasiz? Va siz uchun eng muhim mukofot nima? Har bir mukofot Sitora guruhi uchun juda ham qimmat bo'lgan, chunki bu mukofot orqalarida bizani juda ham ko'p ishlaganmiz, qo'shiq yozganmiz, kliplar yozgan bo'lsa, qolaversa butun O'zbekiston bo'yicha konsertlar bergan biz va nafaqat O'zbekistonda. O'shaning uchun men o'ylaymanki, bu mukofotlarni biz uchun juda ham qimmat. Siz uchun eng qimmat mukofot? Men uchun eng qimmat mukofot bu O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist. Mana shu mukofot qo'lga kiritgan. Va Nihol mukofoti albatta. Meni musiqa o'zgartirmaydi. Men musiqa bilan butun hayotimni yashab kelyapman. Menga musiqa yordam beradi yashashga va yomon narsalardan balkim doktorga o'xshab davolaydi. Mana shunaqa. Bu narsani o'zi art terapiya deyishadi, musiqa bilan davolash, bilasiz-ku, Amerikada bundan juda ham mashhur. Sitora guruhida ko'plab hitlar bo'lgan. Shaxsan o'zimga yoqqani bu Sen borsan, Qora, Oxim va boshqalar. Va hitlar bo'yicha amerikalik olim Arnold Glasgow'ni shunaqa gap bo'lgan. Hit bu men ham qo'shiq ayta olaman deb o'ylashingizga imkon beradigan qo'shiq. Savolim. 2010-yil yanvar oyida siz o'zingizni yakkaxon karyerangizni boshladingiz. Aytingchi, siz birorta yangi hit chiqardingizmi? Agar shunday bo'lsa, bu qaysi qo'shiqlar va umuman siz uchun hit bu nima? Hit qo'shiqlari bu hamma joyda, hamma odamlar aytib yuradigan qo'shiq birinchidan. Meni o'zim shaxsiy qo'shiqlarim bor. 6 ta. Men Amerikada bo'lib turib yozganman bu qo'shiqlarni va bu qo'shiqlar men uchun juda ham qimmat. Chunki men o'zim mehrimni qo'shganman va albatta kompozitorlarga va bastakorlarga rahmat aytib ketaman. Ilyar Muxtarov, O'ktam aka Hakimovga rahmat aytaman. Bu insonlar bilan ishlab mana shu 6 ta qo'shiqni yaratganman Filadelfiyada yashab. Endi Sitora guruhini tarqalib ketishida qanaqa asosiy sabab bo'lgan? Sitora guruhi birinchidan Tarona Records'dan ketib, kontraktimiz buzilgan va biz Setanxo nomini olib ishlashni boshladik. Keyin bir necha yil ishlab, biz nima desam bo'ladi. Har birimiz o'z shaxsiy hayoti bilan band bo'lib ketgan va boshdan ijod qilyapmiz va yangi qo'shiqlar yozdik. Mana ertaga butun radio stansiyalarda premyera bo'ladi va nafaqatki radio stansiyalarda, qolaversa butun internet portallarida bu qo'shiq premyerasi o'tadi. Qo'shimizaning nomi Yaxshilik. Demak, Sitora guruhi yana boshqatdan faoliyat ko'rsatyapti desa ham bo'ladimi? Ya'ni ijod qilib desa bo'ladimi? Albatta. Men bu yerda Filadelfiyada yashasam ham, biz albatta qo'shiqlarni yozib turamiz va Sitora nomi bizga qaytdi. Men shuni aytib ketmoqchiman. Hamma bilsin, endi Sitora nomi bizga qaytdi. Biz endi haqiqiy o'zimizning nomimiz bilan faoliyat qilmoqchimiz. Aytingchi,
Setora guruhining ashulalari. Qaysi toifaga kiradi? Balkim 4-chi toifa bordir. Setora guruhi har doim vatanparvarlik ruhida butun O'zbekiston yoshlarini tarbiyalashga harakat qilardi o'z qo'shiqlarida. Bu qo'shiqlarni sizlar hammangiz juda ham yaxshi bilasizlar. Goethe, Yogan Goethe, Germaniya faylasufi uzoqda shunday degan. Chet tillarini bilmagan o'z tili haqida ham hech narsa bilmaydi. Bu gap to'g'ri. Chunki birinchidan hamma o'z ona tilini bilishi kerak. Keyin boshqa chet tillarni bilsa ham bu yomon emas, men deb o'ylayman. Endi men bu xabarni eshitdim. Yaqinda bir guruh faollar O'zbekiston qonunchiligiga o'zgartirish kiritib, rus tiliga rasmiy til maqomini berish taklifi bilan chiqishdi. Siz bunga qanday munosabatdasiz? Yo, endi O'zbekistonda asosiy til bu o'zbek tili bo'lish kerak, davlat tili, bizani tilimiz. Men shunaqa deb o'ylayman. Ey jonimman, jononimman. Ey jonimman, jononimman. Ey dilbariranoyman. Ey dilbariranoyman. Lalilabad halvoyman. Lalilabad halvoyman. Azman turoranchiday. Feruzaga deb atalgan qo'shiq. Qaysi tarixiy shaxslar sizga mutlaqo yoqmaydi? Hech bo'lmasa 3-tasi. Gitler, Mussolini, Beriya. Xabaringiz bor, yaqinda Amerika Qo'shma Shtatlarini 41-chi prezidenti Jorj Bush vafot etdi. 94 yoshda. Jorj Bushni aynan kundaliklarda o'qigan paytimda shunaqa bir ajoyib gapni o'qib qoldim. U shunday deb yozgan. Men bashoratchi emasman. Lekin umid qilaman, kelajak avlodlar meni 3-ta so'z bilan tilga olishadi. Bu adolatli, mulohazali va ishonchli inson bo'lgandi. Savol. Afsonaviy Setora guruhini yorqin vakili Firuza Latipovani. Kelajak avlodlar qaysi 3-ta so'z bilan eslashlarini istaysiz? Oddiy, mehribon va mehnatkash. Butun o'zbekistonlik muxlislarimizga hammaga salom va Otabek sizga rahmat kelganingiz uchun Nyu-Yorkdan Filadelfiyaga rahmat sizga kattakon rahmat.